Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, qadrli obunachilar, sizlar bilan har doimgidek Baxtiyor Darganov. Yana obunachilarimizni dokumentlari kelibdi. Hozir, xudo xohlasa, bu dokumentlarni olamizdan. Ikki odamnikini стройка ga tashimiz. Приглашение, договор, sug'urta qog'ozlarini olish uchun ikki odamnikini KFC ga boramiz. Xudo xohlasa, ko'rib, tomosha qilib boraverasizlar. Bular bu obunachilarimizni приглашение si, sug'urtasi, договор qog'ozlari chiqqandan keyin bemalol Bolgariyaning Sofiya shahriga kelib, hazzatim o'ynab, kulib, yashab, ishlashlari mumkin. Ko'pchilik yurtdoshlarimizdan so'rab turibmiz, bilib turibmiz, do'stlar. Aytishlaricha, Germaniyada, Angliyada yaxshi pul topib turibdi ekanlar. Do'stlar, nima deydi? Oz bo'lsin, soz bo'lsin deydi. Oz bo'lsin, buyurari bo'lsin deydi. Shuning uchun kelishiga holatda kelib ishi dollar bo'lsa, bemalol tavsiya beraman. Hozir, xudo xohlasa, kam-kamdan yomg'ir yog'ib turibdi. Но, havo toza, zo'r, tog'li zona, hali tog'ni ham ko'rsataman, hali qorlari bilan turibdi tog'lar. Bu yerlar уже qizib ketdi. Bir спортивка, bir futbolkada yursangizlar bo'laveradi. Endi qishda qoldi, kurtkada yuradi hozircha. Ana shundan gaplar. Xudo xohlasa, ko'rib, tomosha qilib boraverasizlar, bir-biridan qiziqarli, zo'r videoroliklarni tashlab boraveraman. Keyin ko'pchilik yurtdoshlarimiz aytib ekan. Baxtiyor, sen ham dokumentlarni to'g'irlab ber, obunachilaringni, подписчик laringni, boshqa boshqa deb turganlar ham bor ekan, do'stlar. Ha, aytib qo'yin. Bu dokumentlar ham meniki emas. Bir dokument to'g'irlaydigan, meni bu yerga chaqirgan, meni ish bilan ta'minlagan bir do'stim bor. Ana shu jo'ram dokument bilan shug'ullanadi. Shu jo'ram dokument bilan shug'ullanadi. Shu beraverdi, bularni hozir aytilgan odamlarni olib borib beraman xolos. Nima deydi? Kuryer deymi? Kuryer manman hozir bu yerda. Bu do'stim hozir o'zi O'zbekistonda. Ana shunday gap. Keyin ham bu yuborgan dokumentlarni ko'rib chiqdim. 18 yoshdan 45 yoshgacha ekan. Yoshlari. 45 yoshdan tepasi yo'q bunda. 50 yosh, 48 yosh yurtdoshlarimiz telefon aytadi-da. Baxtiyor dedi. Shu bizlar ham borib ishlasak edik. Normal ishlar bo'lsa deb so'raydilar-da. Normal ishlar bor, yoshlar. Girib shu firma bilan gaplashish kerak. O'zbeklarni olasan ishga. Olsang uncha so'mcha oylik berasan. Uncha so'mcha qaysi kunlari dam oladi. Qaysi kunlari ishlaydi, necha soat ishlaydi. Hammasi haqida to'liq ma'lumotlarni beradilar-da. Mana shunday gaplar. Ko'pchilik yurtdoshlarimiz bor. Mendan xafa bo'laveradi. Sen dedi ishga chaqirmaysan, sen boshqa etmaysan. Men ishga chaqiraman, do'stlar. Lekin yaqinda bir holat bo'lib o'tdi. Ikki jo'ra boradi. Endi jo'ra bo'lib, tamom jo'ra emasdan, shu donishtiradi-da, nima deydi? Bu yerga kelib donishgan jo'ralar. Shu Bolgariyada Sofiya shahrida kelib, Bolgariya Sofiya shahriga kelib, dokumentlar bilan shug'ullanib, ish topib, konkret ishlarni bolalarni aytib kelib, tanish bilishlarni, mahalladoshlarini olib kelib, shu yerda ishlatib, shu har bir odamdan bir 100 dollar, 200 dollar foydalanadilar. Yashamoq shart emasda endi, baribir bordi keldisi bor, обед i bor uni. Yog'i yolni bera endi ish olacak odam ham yog'i nima deydi? Yosh bo'lsa olmasligi mumkin pul. Baribir qo'limdagi отдел кадр, boshqa boshqalarni подарка olib kiradi. Qiz bola bo'lsa shokolad, bu kenak penak mana shunday narsalarni olib kiradi. Ya bo'lmasa qo'lini berishadi, men bunda bir 2 so'm deb, kamida bir 100 dollar, 200 dollar berishadi qo'ldan. Mana shunday chiqimlari borda har yerda. Endi ularni o'zlari biladi. Keyin, короче, shunday bola aytadi, 3-4 bolani chaqiradi mahallasidan, o'zini mahalladoshi. Chaqiradi, chaqirgandan keyin keladi u bolalar skladda ish boshladilar. Oyliqni eshitding, oyliqni. Oyligi bir 1000 yevrodan ta 1500 yevrogacha ishlashini qaraydi. Qo'shimcha soat ishlasa yana qo'shib beriladi. Короче, shunday gaplar. Keyin bu skladdan o'g'irlik etadi bular. O'g'irlik etadi, yosh bo'lsa bir kechiradi. Isha vaqtida kelmaydi, bir kechiradi. Keyin skladda qora tartib keltirgan vaqtida ikki palet vazn ag'darib beradi, unda kechiradi. Oxirida bular yog'i ish boshqaruvchiga tashlab boshlaydi. Ey unni, ey bunni, yana bir balo. Ish og'ir ekan, undan ekan, bundan ekan. Ish bo'lgandan keyin yengil ish nerda boya qo'lni uchunda. Bankka borib diling chiqarib o'tasan, ular pul sanaydilar dilingga qo'lni bosib. Hamma ishni o'zine yarasha qiyinchiligi bo'ladi, mas'uliyati bo'ladi, og'irligi bo'ladi. Bemalol kelib ishlasa, konkret ishlasa ishlashi mumkin. Hozir ana shu bolalar keyin oxirida ish boshqaruvchi bilan kelishmagandan keyin, yashulisi bilan kelishmagandan yashulisi aytadi, "Ba," dedi, "qo'y, barakat top," dedi. "Лучше," dedi, "sani oylig'ingga," dedi, "sani bir odamni oylig'ini hindlarni uchisini ishlataman," dedi. "Ya bo'lmasa nepallarni ikkisini ishlataman," dedi. "Sen ham qimmat ishlaysan, ham ishlamayapsan." Deb aytsa, ish qilib ketib qoladi bular O'zbekistonga qaytib ketsa. Oradan yana jo'rani yozib beradilar. Bizani aldab chaqirdi. Bunday aytdi, bunday aytdi, o'zi bir oy ishlamagan ular. Bizlar shuni aytdi, shunday расход bo'ldi, bunday aytdi, kimning bo'ldi, ishga boshlab yozib beradilar, yog'i jo'ra 3000 dollarga tushdi gapni qisqasi. Borib sudda qatnashib, yog'i ish beruvchini, ish boshqaruvchini olib ketib, video kameralarni ko'rsatib, boshqa aytib, mashinatib sudda yutib chiqib, yana qaytib keldi. Man kerakmi da shuncha shuni лишний расход lar, лишний lar. Endi ko'ramiz. Bunday стройка ga keldik esa. Стройка ga hozir xudo xohlasa dokumentlarni topshiramiz, do'stlar. Bu yerlar hamma yumjokkina yurib turganlaringizni. Yurib tomosha qilib boraylik, xudo xohlasa KFCga borgandan keyin ham video roliklarni aytib boraman. KFC. Ko'pchilik mendan so'raydi, do'stlar, "Baxtiyor, sen nerede ishlaysan o'zi? Nima ishlatasan?" dedi. Men KFCda ishlayman, do'stlar. Xudo shukr, nomimman, oyligim yaxshi. Avval 8 soat ishlaydigan edim. Где-то bir 800 yevrolar degan shundan oladigan edim. Hozir 12 soat ishlayman, shu 1000 yevrolar atrofida chiqadi. Bundan tashqari 2 kun dam olaman. Законный haftada 2 kun dam olaman, 24 kun necha kun ishlayman men, короче. 22 kunmi, 24 kunmi ishlayman. Bo'ladi shu manga. Nechataman ko'p ko'plik ketadi uni. Qolgan bolalar nima deydi uni? Pula do'ymaydigan bolalar deydi axir. Ya uyim, joyim, ro'zgarim deydigan bolalar 2 kun dam olishında Yandex доставка da ishlaydilar. Chiqarlardan, vallalarni, bilanlardan ya доставка sini qatnaydilar, yuradilar shunday. Ha, shunday bolalar ham bor. Qo'shimcha доставка kunina bir, короче, 2-3 soatda bir 20 yevro, 10 yevro topib keladilar. Ana shunday gaplar. Xohlasangiz Bolgariyaga kelgandan keyin soatli ishlashlaringiz mumkin. Xohlasangizlar kunlik ishlashlaringiz mumkin, haftalik ishlashlaringiz mumkin, oylik ishlashlaringiz mumkin. O'zlaringiz xohishlaringizga qaraydi. Xohlasangizlar soat boy beradi, xohlasangizlar boshqa. Ko'rib tomosha qilib boraverasizlar, hammasini sizlarga реально aytib boraveraman. Ishlasangizlar, do'stlar, nima ishlaysan debdilar. Men boshida kelganda повар yordamchisi edim, do'stlar. Повар yordamchisi edim, keyin повар bo'ldim, hozir шеф повар man, xudoga shukur. Yomon emas, zo'r. Harakat etsang hammasi bo'laveradi. Harakat etmay, bersang yeyman, ursang o'laman deb yotsang yotaverasan. To'g'ri. Germaniyada, Angliyada, boshqa davlatlarda oylig'i balanddi. Lekin u hamma yerda bor tosh tarozi, do'stlar. Hamma yerda bor tosh tarozi. Hech odam yotirib non bermaydi. O'zlari kvartira bilan ta'minlab qo'yibdi. O'zlari yeb ichar mut, xohlaganicha yeysan, xohlagan vajing yeysan. No, bordi, borishini o'zing kissangni avtobusda borasan, kelishi o'zlari taksi tutib eshik oldina olib borib tushirgin, pulni to'lab beradi taksida. Yandex taksi deydi-ku. Mashina Yandex taksidan chaqiradi. O'zlari pulni to'laveradi, sen uyga ketaverasan. Mana shunday gap. Dam olish kunlari shunday aylanib yuraman, boshqa otaman. Sizlarga video tayyorlayman, ish qilib, mana shunday gaplar, do'stlar. Ko'rib, tomosha qilib ko'ringlar. Hozir kirib KFC'ni yashulisi bilan bir gaplashib ko'raman. Odam olamila, vakansiya bormi, yo'qmi? Xudo xohlasa, agar odam oladigan bo'lsa, ko'ramiz. Bir ikki dona ishlar boradi. Подписчик lar boradi, so'rab qo'yadi, iltimos aytib, Baxtiyor, mani bolam shu oshxonada yaxshi ishlaydi, praktikasi ham bor, zo'r ishlaydi deb aytadi. Xudo xohlasa, ko'ramiz, agar ish olaman degan bo'lsa, uni ham, xudo xohlasa, sizlarga aytib beraman. Nishab borsak bo'ladi, nishab borsak bo'ladi deb so'raydilar ko'pchilik yurtdoshlarimiz. Nishab kelishni, nechuk dokument to'g'irlashni Baxtiyor Xudoyberganov YouTube kanalimizda, Baxtiyor TV YouTube kanalimizda chiqarib qo'yibmiz, do'stlar. Har videoda nishab kelishni попугай dan takrorlayversam, bizlarni ko'rib qoldirgan bir videolarimizni ham qoldirmay layk bosib, obuna bo'lib, kommentda shaxsiy fikrlarini yozib qoldirib qoldirgan obunachilarimiz qari keladi. Попугай dan bir gapni qaytaraveradi, bir gapni qaytaraveradi. Shuning uchun ana shu videolarni o'tib ko'ringlar. Ina, xudo xohlasa, KFC'ning bosh ofisine geldik, do'stlar. Endi. Asa kirib boraveringlar. Kirib gaplashib chiqaman, xudo xohlasa endi. Layk bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yish esdan chiqmasin, do'stlar. Bilasizlar, men sizlarga har safar manfaatli, foydali videoroliklarni chiqarib boraman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk bosib qo'yish esdan chiqmasin.